Ortimda turgan Shohsaroy turar joy majmuasi o'z ishining haqiqiy ustalar tomonidan barpo etilgan va aynan bugun ushbu majmuadagi 200 dan ortiq xonadonlar o'z egalariga topshirilmoqda. Saray majmuası yani Maserland'dan çıkanalı üye oldum. Hazır hemen arsasını topşırdı. Dolayısıyla bana yaşayış için şerayetleri kıldık. Dolayısıyla kırk geldik. Peki aynen Shohsaroydan konudan harit kıldınız? Shohsaroy şaharda, ortasında, merkez. Yani, ama narsalar yakışı etrafımızda. Bakşayım yakın, bana mektabım. Stengesi hem var, maşinamızda koyuş için kulayı. Şunun için Shohsaroy tanladım. Yani Maserland üyelerini tanladım. Uy egalariga qulaylik yaratish maqsadida Shohsaroyning birinchi qavatida do'kon, kafe, restoran va boshqa sektorlar uchun joylar ajratilgan. Xonali uy oldik. Sharoitlar o'zi yaxshi. Allohga shukr, alhamdulillah. Maktab, bog'cha markazini oldidamiz. Bolalarimni bog'chaga berishga, maktabga jo'natishga qiynalmayapmiz. Sharoitlari yaxshi, Allohga shukr. Eng muhimi, Shohsaroy atrofidagi infrastruktura juda ham yaxshi rivojlangan. Yaqin atrofda kafe va restoranlar, dorixonalar, maktab va bog'chalar, bundan tashqari ko'plab savdo markazlari mavjud. Avvalambor xush kelibsizlar. Biz bu uyda yildi boshida olganmiz. Noyabr oyining o'rtalariga topshiramiz deb va'da berishganidan bugungi kunda hozir topshirish marosimi bo'lib o'tyapti. Juda ham qulay sharoitlari. Uyda olganimizda biz parallelni remont qilishlardan boshladik. Mana hozirgi kunda ko'chib kirdik. Juda ham qulay, lekin ayrim qo'shilarimiz muddatli to'lov asosida ham sotib olgan ekan, bo'lib-bo'lib to'lash shartmas ekan, hammasini to'lash. Nimaga aynan Shohsaroy qurilish majmuasini tanladingiz? Asosiy sabab o'zi shu mahallada anchadan beri yashardi. Mana orqa mahallada uyim bo'lardi, sal kichkinaroq kvadrat. Uni sotib, sal kengroq qilib rivojlandik. Birinchi sababi, ikkinchi sababi shaharda deyarli markazi, mana oldimizda bozor, metro bor, ostanovka, maktab, bog'chalar hammasi yon atrofimizda. Shu qulayliklari bor. Bu qolaversa uyda hali premium class bo'lgani uchun ham ko'proq shundan xohladim. Qaytgancha eh, attang, Shohsaroydan uy sotib olishga ulgurmabman deyishga shoshilmang. Maserland o'zining yangi loyihalari uchun ham sotuvlarni boshlagan. Qurilish kompaniyamiz hozirgi kunda Toshkent shahar Yunusobod tumani 4-kvartalda Shohsaroy turar joy majmuasini 220 ta xonadonni o'z egalariga topshiryapmiz. Bu Shohsaroy obyektimizdan tashqari 2023-yilning 2-choragida Sezam turar joy majmuasi hamda Vega turar joy majmuasini xalqimizga topshirishni rejalashtiryapmiz. Bizning kompaniyadan yana bir katta loyiha Yashnobod tumanida Farg'ona yo'lida joylashgan bo'lib Sokin Dior turar joy majmuasi. Bu obyektimiz 16 qavatli bo'lib, 16 blokdan iborat. 1600 ta xonadon tashkil etadi. Bizning Masterland kompaniyamiz sizga zamonaviy, hamyonbop hamda sifatli uylarni taqdim etayotganimizdan mamnunmiz. Masterland kompaniyasi aynan siz uchun keng, qulay, shinam, xullas orzuingizdagidek uylarni qurishda davom etadi.